Endi sizlarga, мамаша lar uchun, mani qadrli подписчик larim uchun ham zo'r narsani yo'lga qo'ydik. Yangi do'kon ochildi, Nefs Kids degan. Ko'rsanglar, hozir man aynan shundan boshlamoqchiman, chunki nan каша sini мамаша lar bilsa kerak, kamida 220 000 so'mga uchlik каша ni olgansizlar. 185 000 ekan desam, ishonasizlarmi? Ishonaveringlar. Endi bu yerda hamma narsani, ko'pchilik mani скидка qiladi, har doim скидка va professional yaxshi narsalarni скидка qiladi, premium narsalarni deydi, to'g'rimi? И sizlarga hozir yana bitta zo'r narsa aytaman. Aynan bu do'konda hamma narsani скидка qilish uchun man keldim, ya'ni Nefs Kids do'konida. Qizlar, bu yoqda hamkorlikda ishlaymiz. Endi sizlar xohlagan rusumdagi tagliginglarni, даже bizga yaqin bo'lgan Elaro Baby tagliklarni ham sotib olsanglar bo'lar ekan. Bu yerda xohlagan rusumdagi каша lar. Yana zo'r narsani aytaymi? Kelib olishinglar shart emas, kelib olishinglar shart emas, доставка qilib chiqazib ham beramiz o'zimiz. Yana bu yoqqa sekin o'tamiz. Qizlar, qaranglar, игрушка lar ham, o'yinchoq, xullas, hamma narsa bor. Kimga qiziq bo'lsa, profiliga kirib turinglar. Man videolarni sekin joylashtirishni boshlayman, скидка lardan boshlab.